bir tog'am yo'q ekanligini his qilaman, chunki hayotimda juda katta o'rni bor edi tog'amda. Sendan futbolchi chiqmaydi deyishgan. Shu militsiyalarni ko'rib, o'sha his qildik prezidentga erishini. Trenerlarimiz ham aytishdi, ko'proq alda, 16 ning ichiga kirib, baribir yiqitadi deb. Shovqindan Umarali nima deyotgani eshitilmadi birinchi menga, chunki biz xohlagan natijaga erisha olmadik. O'zbekistondan tashqaridagi futbol qanaqa tezligini ko'rdik. Jamoaga yordam bergisi keldi, gol urgisi keldi. Bir borganda o'sha yerda karyeram oxirigacha qolmoqchiman Yevropada. Shuncha eng yaxshi muxlislar, navbahor muxlislar menimcha. Siz yutgan paytingiz hamma qo'llab-quvvatlaydi, o'o deyishadi. Yutqizgan paytingiz faqat yaqinlaringiz oldingizda qoladi.